Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan medavik tayyorlaymiz. Videodagi ko'rsatib turilgan masalliqlardan foydalanamiz. Sariyog' yaxshilab erigach, ustiga shakar solib, yaxshilab katta halqa ko'pik bo'lguncha aralashtiramiz. Ustiga 4 qoshiqda asal solib, uni ham aralashtirishda davom etamiz. Ko'pirib chiqqach, 1 choy qoshiqda soda solamiz va ranglari baland bo'lguncha aylantiramiz. Bu yerda menda videoda tushmay qolgan. Sovugach tuxum solamiz bittadan. Sal sovutib aralashtiramizda, xuddi videoda ko'ringandagidek xamir quyuqlikdagi bo'lguncha un solamiz. Kimda qancha bo'lishiga bog'liq, masalliqlaringiz suyuq quyuqligiga qarab unni solib aralashtirib, xuddi shu quyuqlikda yoyib olib pishirib olasizlar. Kimgadir balkim bu retseptimiz yoqar, kimgadir yo'q, lekin negativ yozishdan oldin iltimos ketgan vaqtimizga, mehnatimizga ichlaringiz achsin. Shu yergacha ko'rib sizga videomiz yoqqan bo'lsa, iltimos like va podpiska bosib yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Bu bizlar uchun juda ham muhim. Rahmat kattakon. Albatta shu usulda tayyorlab ko'ring, juda ham zo'r chiqadi.